So guys, endi ovozni o'zim qayta yozib beraman. Demak, task 1 imiz nima bo'lyapti? Bizda email keldi. Manager of the bookstore, ya'ni kitob do'kondan, mana shu menejerdan kelgan. Endi do you remember to modernize our bookstore deyapti va replace qilish uchun deyapti. Ya'ni zamonaviylashtirmoqchi. Fictionni, mana ilmiy asarlarni shelf bor ekanda, shelf bo'ladi-ku, o'shani o'zgartirishmoqchi digitalga. Digital degani как texnologiyaga doir bir zamonaviylashtirmoqchimiz dedi-yu. Digitalga, raqamli kioskka o'zgartirmoqchi ekan. To order books for home delivery, ya'ni uyga dostavka qilib beradigan qilar ekanda. Shunga o'zgartirmoqchi ekan. Как tut esingizda nimadir bo'lib zakaz qila olasiz, nimadir ekanda qisqasi. Yana quiet cornerni deyapti convert into. Buni convert degani o'zgartirish degani. Convert islom degani ham bor. Masalan, islom diniga o'zgartirish o'zining dinini. Xuddi shunaqa qilmoqchi ekan. Quiet cornerimizni social podcast studioga o'zgartirmoqchi ekan. Tinch o'qisa bo'ladigan joyini hozir podcastga o'zgartirishar ekan. For locals to rent deyapti. Ya'ni berib turar ekan odamlarga, mahalliy aholiga ijaraga berib turish uchun o'zgartiryapti ekan. Masalan, siz podcast olmoqchisizmi? O'shuni. Endi removal qanday effekt qiladi sizni customer experiencesga? Sizga negativ effekt qilish kerak, to'g'rimi? Keyin quiet cornerda podcast studioga o'zgartirsak nima bo'ladi? Ikkovini yozishimiz kerak. Demak, birinchisi friendga, ikkinchisi bookstore managerga. Birinchisida bilamiz 50 dona so'z bo'ladi. 50 u yoq bu yog'i va unaqangi murakkablashtirmaymiz. Boshi bir xil. Hey Sarah, our local bookstore plans to remove the fiction shelves and add digital kiosk deyapti. Okay, remove qilib yubormoqchi, keyin add qilib qo'shib bermoqchi deyapmiz. Ana, bu ham menimcha sodda. Yana plus deyapti. Turn into deganimiz bu yerda o'zgartirish. Uni bunga o'zgartirish. Quiet cornerni podcast studioga. I'm not sure I like it. Bilmadim, men yoqtirmadimi buni deyapti. I'm not sure deganini bilamiz o'zi. Tushunarli bo'lyapti bu yerda. Browsing novels is my favorite part. Ya'ni men novellarni titkilab yurishni vashshe sevaman deyapti. Novels bu yerda asarlar bo'ladimi? Menimcha shunga tushsa kerak. Menimcha shunaqa. Novellarni belgilamoqchiman ekan, nimaga bunda ushlab turaman. Novels o'sha badiiy asarlar, qanaqadir asarlarni browse qilib yurish menga yoqadi. Browse u brauzerda o'zimizda, как o'shundan ham yodlab olsangiz bo'ladi. And the quiet space helps me relax. Ana, tinch joyimiz menga dam olgani yordam beradi deyapti. Ana, browse degan so'zimiz bu ham bo'ldi, relax ham bo'ldi. Ana teoriyamiz bizga tushuntirib beradi. Menga bilmadim deb turib, mana qildi deyapti. Okay? It might lose its cozy vibe. Ya'ni nimani yo'qotib qo'yishi mumkin? Shinamgina bitta vibe bor. Unda kirsangiz boshqacha tuyuladigan. Shu shinamgina atmosferani, vibe'ni yo'qotib qo'yishi ham mumkin. What do you think? Sen nima deb o'ylaysan deyapmiz. Demak yozdik. Removalni aytish kerak edi, u aytildi. Effekt qanaqa qiladi deganda yomon bo'ldi, menga yoqardi dedi. Keyin podcastga o'zgartiryapmiz degani ham voy, menga relax qilgani yordam berardi, quiet space dedi. Menimcha tushunarli bu. Unchalik qiyin emas-ku. Endi task 2 bookstore managerga yozishimiz kerak. Dear manager bir xil ketadi. Keyin qarang, 3 ta bari emas, endi bullet pointga bo'lishimiz kerak edi. Bizda hozir bittasida remove qilinishini gapirishimiz kerak. Olib tashalyapti, o'rniga digital bo'lyapti. Yana bittasida quiet space'ni podcast studioga alishtiryapti. O'sha ikkovini berish kerak. Okay, birinchisida nima deyapti? O'sha I'm writing in response to your plan to replace the fiction shelves with digital kiosk. Okay, in response to degani mana unga javob tariqasida, ya'ni sizni planingiz bor ekan, fictionni digital kiosk bilan replace qilyapsiz ekan Ashinga va quiet cornerni podcastga nima qilayotganingizga, convert qilayotganingizga. Endi ikkinchisida while bilan ketyapti. While I understand the intention to modernize the store. Intention degani niyatda degani. Ya'ni while ikkita narsani taqqoslab beradi-ku. Masalan, xo'p, men bu do'konni zamonaviylashtirish niyatingizni tushunib tursam-da deyapmiz. While qilib beryapti o'sha joyni. Butni ishlatmaymiz, bilasizlar.
while o'zi chiqarib beradi o'shani ichida. Removing the fiction section may negatively affect customer experience. Bu yerda o'sha ton umuman o'zgargan. Fiction sectionni o'zgartirsak negatively affect qiladi va customer experience ham birga yodlab oling. Okay, mana birga kelsa bo'ladigan narsa bu formal holatlarda. Demak, body one'imizda как men yozyapman dedik. Body deyapman yana bullet pointda. Bullet point 2da ikkinchi savol sifatida как 3dagi bo'lmoqchimizku biz digitalni biz in detail berib ketyapmiz. Okay? O'sha digital kiosk paydo bo'lyapti. Fiction remove bo'lib ketyapti. O'shani gapiramiz xolos, o'tib ketmaymiz boshqa narsaga. Podcastni boshqani gapirmaymiz. Demak, many visitors including myself, including degani ya'ni ko'p tashrif buyuruvchilar, o'zim ham uning ichidaman, enjoy physically browsing books, ya'ni physically degani как bundoq qo'lda ushlab teksa bo'ladigan bo'ladi-ku. O'sha physically bundoq titkilab yurishni, kitoblarni topishni bundoq ochib ko'radi-yu. O'sha narsadan enjoy qiladi. Discovering new titles ham deyapti ekan bu yerda. Voy tomog'im. Title sarlavha degani. Menimcha buni hamma biladi. Yangi narsalarni ko'rib qolasiz, mana ko'rlik, nimadir degan narsalar. O'shalarni discover qiladi o'zi uchun yangilik va experiencing the atmosphere that only a traditional bookshelf can provide. Ya'ni faqatgina traditional bookshelflar, haligi digital emas, onlaynlar emas, faqatgina offlayndagi traditional bookshelflar ta'minlab bera oladigan bitta atmosfera bor-ku. Ash narsalardan enjoy qilamiz biz, deyapti. Ko'p visitorlar, ularning ichida o'zim ham borman. Biz shu narsalardan enjoy qilamiz, maza qilamiz va baribir bizga yoqadi-da, deyapti bu yerda. Oy, qiyin ekan gapirish. Demak, keyingisida digital kiosk, although convenient, cannot fully replace this experience. Digital kiosklar o'sha digitallari, o'zbekchasini bilmayman. Although convenient, ya'ni convenient bo'lsa ham deyapti, qulay bo'lsa ham 100% unaqangi fully replace qilib bera olmaydi bu experience'ni deb aytib ketyapti. Okay? Endi qayerlarga qaytishimiz kerak hozir. Also bilan beryapti bu yerda. Garchi while'ni yana bitta sherigida garchi qulay bo'lsa-da fully replace qilib bera olmaydi bizni oladigan narsamizni. Nimadan dod titkilaganimizdan. Endi bullet point 3. Birinchisida mana unga yozyapman dedik, ikkinchisida digitalni, uchinchisida endi quiet cornerni podcastga o'zgarganini in detail gaplashamiz. Okay? Alohida bo'lib olamiz. So, regarding the quiet corner, regarding degani as forga sinonim qilib olsa bo'ladi. Borasida degani quiet corner keladigan bo'lsa, men ishonamanki transforming it into a podcast studio could be beneficial for community engagement. Engagement degani community haligi birgalikda ishlash deydimi, qiziqishi deydimi, engagementni g'irt o'zbekchasini bilmayman lekin. Masalan, agar siz quiet cornerni podcastga o'zgartirsangiz, communitydan kimdirlar chiqadi-da, o'sha transform qilganingizdan keyin, o'zgartirganingizdan keyin community engagement hamma bir-biriga qo'shiladi. O'sha narsa uchun beneficial bo'ladi. Demak, change'ga transformni ham sinonim qildik. However, it may also reduce the peaceful environment valued by customers who come to read or study. Okay. Ikkovini ham beryapti bu yerda. Ya'ni plusi bor, lekin bu o'qigani yoki darsni qilgani keladigan customerlar bor-ku, ashlar tomonidan value qilinadigan, ya'ni qiymatli deb topiladigan deydimi, qadrlanadigan, ularga yoqadigan demoqchi-da. O'sha peaceful environmentni tushirib yuboradi. Ya'ni tinch joyimiz yo'q bo'lib qoladi. Odamlar kelib o'qimaydi ekan. Oxirida nima deyapti? I would suggest maintaining a smaller fiction section and qanaqa tushib ketib qoldim. Bitta qilib yozib qo'ysak ham bo'lar ekan. I would suggest maintaining a smaller fiction section. Maintain degani saqlab qolish degani edi. Esingizda bo'lsa, kichkinaroq saqlab qolinsin and preserve qilaylik deyapti. Ya'ni uni ham olib qolaylik, quiet areani alongside the new studio to balance both needs. Ya'ni har ikkala tarafda ham ehtiyojlarni balansda ushlash uchun, muvozanatda saqlash uchun deyapti. Fiction section ham kichkinaroq qolsin, quiet area ham yangi podcast studio ham bo'pti qilaveringlar, lekin u ham birga qolsin.
И oxiri bir xil "Thank you for considering my opinion". Buni ko'p qo'ydim mana ataylab.